ibn atoalloh sakandariy mashhur hikamning sohiblari aytadilar saidim pirim abul abbos mursiyni huzuriga bordim birinchi marta ko'rishishim edi lekin ungacha u kishi haqida yomon gaplar gapirib yurardim u kishini shogirdlarini gaplarini eshitib sizlarni ustozlaring abul abbos mursiy unday bunday deb yurardim deydi va bir kuni nasib qilib uchrashib qoldik huzuriga kirsam men yomon gapirib yuradigan haqida yomon gaplarni gapirib yuradigan odamni ko'rganimda abul abbos unda hali piri emas edi shunday meni salovat bosdigi qaltirab qoldim gapirolmay qoldim zo'rg'a og'zimdan chiqqan so'z shu bo'ldi deya oldim allohga qarsamki ey saidim men sizni yaxshi ko'raman deya oldim o'zi yomon ko'rardi yomon gaplarni gapirib gafir yurardi shogirdlari sabab bo'lib huzuriga kirganda deydi meni shunday salovat bosdiki qaltirab nafas ololmay qoldim hattoki zotlarni shunday og'ir yuki bo'ladi bosib tashlaydi zo'rg'a men sizni allohga qasamga yaxshi ko'raman deya oldim shunda abu abbos mursiy meni kim uchun yaxshi ko'rsang olloh seni ham yaxshi ko'rsin dedilar nima uchun kelding bolam dedilar men aytdimki ey saidi ey saidim g'am anduhlarim bor insonni g'am anduhi nimadan bo'ladi birodarlar ortiqcha orzu havasdan g'am tashvishdan bo'ladi yani ana shu g'am anduh insonni charchatadi g'am anduhlarim bor halovatim yo'q qayg'um ko'p muammoyim ko'p shu kunlarda bizni ham qayg'umiz muammoyimiz ko'p ibn atllo shu gapni aytyaptilar shunda abul abbos mursiy aytdilarki ey bo'tam dedilar abdi arbaa la dedilaruadiarba dedilar bandaning ahvoli to'rt xil bo'ladi beshinchisi yo'q ne'mat ne'mat baloh toat ma'siyat odam shu to'rtta ahvolda bo'ladi yo ne'matda bo'ladi yo boshiga kulfat kelib turadi yoki ibodatda bo'ladi yoki ma'siyatda bo'ladi to'rtta ahvol to'rtta ahvolning o'zining manzilasi bor dedilar ne'matda bo'lganingda senga robbim robbing ne'mat berib turibdimi sendan muhtazoyi hol shukur etmoqdir ne'mat kelyaptimi shukr qilaver agar boshingga kulfat kelib turibdimi boshingga balo kelib turibdimi sendan muhtazoyi hal, sabr etmoqdir sabr qil agar sen toatdamisan sendan muhtazoyi hal, ixlos bilan bajar toatingni agar sen ma'siyatdamisan ma sendan muhtazoyi hal, istig'fordir istig'for ko'p aytmoqlikdir dedilar bandaning ahvoli 4 ta bo'ladi boshqa holati yo'q birodarlar oramizdan kimdir hozir birimiz ne'matdamiz birimiz sinovdamiz birimiz toatdamiz birimizning ma'siyatimiz baribir bor yoki sizlar bu yerda o'tirsizlar, sizlardan boshqalar boshqa joylarda o'tirishibdi shunda ibn atllo sakandar aytadilarki shu gapni eshitgandan keyin haligi g'am anduh muammolarim xuddi bir kiyinga o'xshab qoldi-yu, u kiyimni yechib tashlagandek bo'ldim top toza bo'lib qoldim ko'nglim tinch bo'lib qoldi va xayrlashib chiqib ketdim oradan ko'p o'tmasdan boshqa bir yig'ilishda uchrashganimizda ahvoling qanday bo'tam dedilar saidim abu abbos mursiy men aytdimki deydilar ibna sakandariy ahvolim judayam yaxshi ustoz ey saidim qalbimda qancha taftish qilsam ham unda biron bir g'am andiq ko'rmayapman dedim shunda pirim aytdilarki ey bo'tam sen shu holingni lozim tut mana shu holda saqlan ikki mazhabning muftiysi bo'lasan dedilar ya'ni zohir va botinning shariat va tasavvufning ha birodarlar biz ham ana shu holni o'zimizga lozim tutaylik ne'matda bo'lsak shukur musibatda bo'lsak sabr toatda bo'lsak ixlos ma'siyatda bo'lsak istig'for ana shu narsani lozim tutaylik zora boshqa hol yo'q alloh subhanahu va taolo bizni ham ikki mazhabning to'g'ri يروج بان الله قد سعجب مس اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين